Assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Agro innovatsiya ko'rsatuvi yana sizning xonadoningizda. Bugun barcha o'zbekistonliklar uchun va uzoq yaqinda yashayotgan, xorijda yashayotgan yurtdoshlarimiz uchun. Qolaversa, uzoqda bizni qovunlarimizni mazasini bilib yana yegisi kelib turgan juda ko'plab tomoshabinlarimiz ham bor. Bugungi dasturimiz aynan qovun yetishtirish, uning turlari, xillari va mana shu sohada qilinayotgan yangiliklar yoki innovatsion g'oyalarni ishlab chiqarishga, yetishtirishga qanday tatbiq etilayotganligi haqida so'z yuritamiz, fikr qilamiz, mulohaza qilamiz, lozim bo'lganda bahsu munozara ham qilaveramiz. Demak, bugungi asosan studiyamizda siz ko'rib turgan qovunlar bu namuna. Bilamizki, bizda yuzlab, hattoki undan ko'proq turdagi qovunlar borligini mutaxassislar, olimlar ko'p ta'kidlaydi. Ehtimol men adashgandirman, bundan ham ko'proq bo'lishi mumkin. Hali eshitamiz o'zlaridan mutaxassislarni. Bugungi mehmonimiz asosan, demak, respublikamizdagi sabzavotchilik, polischilik, kartoshkachilik bilan shug'ullanadigan ilmiy tadqiqot institutini ilmiy jamoasi bilan hamkorlikda bevosita ishlayotgan, hamkorlik qilayotgan dehqonlarimiz, fermerlarimiz ishtirok etyapti. Endi Rustamjon aka, siz dasturimizda juda ko'p ishtirok etgansiz. Tomoshabinlarimizga sizni tanishtirishga ehtiyojim yo'q. Lekin bir narsani bugun ochiq ayting. Mana mamlakatimiz mustaqillikni 30-chi yiliga qadam qo'yib keldi, 30 yil to'ladi xudo xolasa. Mana shu holatda bizni barcha sohalarni qiyoslab ko'radigan bo'lsak, o'ziga yarasha yutuqlarimiz, o'ziga yarasha maqtansak, ko'rsatsak arziydigan darajadagi ishlarimiz bisyor. Biz yozni o'rtasida, mana chilla ham bugun chiqdi deb hisoblaydigan bo'lsak, dehqon hisobida ham, bog'bon hisobida ham O'zbekistondagi barcha mevalar pishib, polizlar, mahsulotlar yetilib, elimiz dasturxoniga yetib boradigan davr. Lekin bugungi texnologiya, bugungi taraqqiyot, yangi g'oyalar hali yozni avvalidayoq dasturxonimizga qovun tarvuzlarni yetib kelganligini yoki may oyidayoq yetib kelganligini bugun hammamiz bilib, ko'rib, tasdiqlab turibmiz. Mana shunday yangiliklarni, mana shunday innovatsion texnologiyalarni qo'llash tufayli erishayotgan ekanmiz. Buning asosiy sababi nimada? Marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum, Azofar aka, ko'rsatuvga taklif qilganlaringiz uchun. So'nggi yilda respublikamizda ilm fan sohasini rivojlantirishga, umuman sabzavotchilik, polizchilik, kartoshkachilikni rivojlantirishda hukumatimiz tomonidan juda katta e'tiborlar berilyapti. Shuni samalasi o'raloq respublikamizga ushbu ekinlarning maydoni ham kengayib bormoqda. Albatta, bu uchun nima kerak bo'ladi? Sara urug'lar. Bu borada bizning ilmiy tadqiqot institutimiz olimlari tomonidan bir qator sabzavot ekinlarining o'sha navlari, do'ragaylari yaratilyapti. Uni o'sha urug'chilliklar bilan shug'ullanilyapti. Jumladan mana ko'rsatuvda polischilik sohasiga yoritilgani uchun, demak, polischilik nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, institutimiz olimlari tomonidan shu poliz ekinlarining, demak, 56 ta navi davlat registriga kiritilgan, ya'ni bu o'sha qishloq xo'jalik ekinlari davlat registriga umumiy 100% oladigan bo'lsak, poliz ekinlarini shuni 73% ini bizning institutimizning navlari tashkil qiladi. Albatta, bu yaxshi ko'rsatkich hisoblanadi. Albatta. Bundan tashqari, mana so'nggi yillarda ilm fan sohasi bilan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, institutimiz olimlari tomonidan polizning 6 ta yangi nav yaratildi. Jumladan shundan bitta nav issiqxona uchun mo'ljallangan nav hisoblanadi. Bundan tashqari o'sha 5 ta nav respublikamizning ochiq maydonlar sharoitida turli xil muddatda pishadigan, ertagi muddatda, kechki muddatga pishadigan eksportbop navlar hisoblanadi. Umuman hozir oldimizga o'sha qo'yib
o'sha seleksiya qilgan navlarimiz ham uning o'sha hajmi ko'p katta bo'lmagan navlar hisoblanadi. Ya'ni o'sha 1 kilodan to 2 kilogacha bo'lgan navlar xaridorgir navlar hisoblanadi. Albatta, bundan tashqari o'sha respublikamizda o'sha 100 ming gektardan ortiq maydonda poliz ekin ekiladigan bo'lsa, shuni 60-70% agar qon ekin to'g'ri keladigan bo'lsa, shu maydonlarga ekiladigan poliz qon ekinlarining demak 80% bizlarda o'sha institutimiz olimlari tomonidan yaratilgan mahalliy navlar ulushiga to'g'ri keladi. Bundan tashqari bu o'sha qonlarni eksport qilish, uni sotish borasida ham bir qator ishlar, hamkorliklar ishlar olib borilyapti. Biz o'sha bizlar eksportyor tashkilotlar tomonidan o'zimiz o'sha qovunni yetishtirishda, o'sha pestitsidlarni qo'llash borasida o'sha uni o'sha eksportgacha bo'lgan jarayonda ham o'zimiz maslahatlarimizni berib boryapmiz. Mana yaqinda bundan shu 10-15 kun oldin institut tomonidan yaratilgan qovunning o'sha globi xorazmiy navi Germaniya davlatiga o'sha yetib bordi. Demak, Germaniyaga O'zbekistonning qovunlari kirib bordi. Kirib bordi. Fikringizni yo'qotmay turasiz. Ayni paytda reklamalar vaqti bo'lib qoldi. Biz hozir reklama e'lonlarini bergandan so'ng yana fikrimizni davom ettiramiz. Marhamat. Siz Agro innovatsiya ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bu ko'rsatuvda bugun biz asosan qovun yetishtirish, uning turlari, uning seleksiyasi bilan bog'liq masalalar haqida to'xtalyapmiz. Rustamjon aka, mana hozir siz qovunlarni Germaniyaga yetib borgani haqida gapiryapsiz. Masalan, mana bu Zargulobi navidagi qovun masalan Xorazmda yetishtiriladi. Buni bilamiz. Hali u yerdan mutaxassislarimiz kelgan, dehqonlarimiz, fermerlarimiz o'tirishibdi. Navbat bilan hozir men boshqa bir masalani qo'ymoqchi edim qovun bilan bog'liq. Bevosita sizni yoningizda Abdushukur aka turibdilar. Xudoy qo'lib. Bular Sirdaryo viloyatida mutlaqo kutilmaganda yangi bir tajribani qo'llagan edi. Ikkinchi yil qatnashyapsizlar ko'rsatuvimizda. Kelib ishtirok etyaptilar mahsulotlari bilan. Har holda mana shu ishni sizlar bilan hamkorlikda olib boryapti. Mana shu haqida ikkalangiz fikrlaringizni aytingizda, marhamat. Albatta, har bir ishni boshlashdan oldin uni o'sha mutaxassislari bilan, tajribali insonlari bilan olib borish yaxshi natija beradi. Shu sababli ham o'sha biz o'sha qovunchilik sohasiga to'xtalganimizda mana Buxoro viloyati, Buxoro sharoitida tajribali dehqon bilan hamkorlikda o'sha qovunni 50 yildan ortiq namunalarini qayta tiklab turib, keyin o'sha u yoqda ilmiy tadqiqot institutimizni tajriba stansiyasini ochish bo'yicha bir xulosaga keldik. Sirdaryoda. Buxoro viloyati sharoitida. Buxoro viloyatida. Shundan kelib chiqib, bu yil tashkil etildi. Buxoroda bo'ldi. Buxoroda bo'ldi. Endi galdagi maqsadimiz ham Abdushukur akaga hozir qovunimizni namunalarini berdik. O'zlari nihoyatda qovun yetishtirish bo'yicha tajribali inson. Demak, oldimizdagi masala ham shuki, o'sha sharoit uchun ma'qul bo'lgan, tanlangan qonlarni, ularni o'sha kelajakdagi istiqbolini to'g'ri xulosa chiqargan holda yaqin kunlarda nasib bo'lsa o'zimizni taklifimiz bor. O'sha yuqori tashkilotlarimizga o'sha Sirdaryo viloyatida ham, demak, institutimizning ilmiy tajriba stansiyasini tashkil qilish bo'yicha. Bu borada ham hozir bir qator ishlar qilyapmiz. Bu borada Abdushukur aka o'zlari to'xtalib batafsil ma'lumot beradi. Yaxshi. Abdushukur aka, siz bizni ko'rsatuvimizni Agro innovatsiya ko'rsatuvida qovunlar haqida to'xtalganimizda qiziqib biz bilan telefonda bog'landingiz 2 yilcha oldin. To'g'ri. Va tajribalaringizni, qilayotgan yangiliklaringizdan boxabar qildingiz. To'g'ri. Mana siz yetishtirayotgan qovunni tomoshabinlarimiz ko'pchiligi yaxshi bilishadi. Uni uzoq masofalarga yetkazish, hajmi uncha katta bo'lmaganligi misol uchunda, mana bu qovun siz olib keldingizmi? Ha, shu to'rtta stoldagi qovun kolxozda deyiladi. Mana shu kolxozda shu hozir endi pishdi. Ha, oldi pisha boshladi. Oldi pisha boshladi. O'zi pishganda hidi ham anqib turadi bu. Hidi anqib turadi. Nihoyatda hidi yaxshi. Yo, og'ir. Hidi chiqa boshlagan, og'irgina salmog'i bor. Salmog'i bor. Va mazasini ham tatib ko'rgan edik o'tgan safar, juda ham shirin. Tajib qoqsigacha olib kelgandim, shundan ham ko'rgandingiz. Endi men nega buni alohida to'xtalyapman? Siz nafaqat mana shu qovun bilan, balki institut bilan hamkorligida aloqani yildan yilga yaxshilab boryapsiz. Albatta. Qanaqa sharoitga ega bo'ldingiz va qanaqa muammolaringiz bor?
Avvalo bor assalomu alaykum davra qatnashchilari, suvda qatnashchilari. Bu yerga taklif qilganingizdan juda minnatdorman, rahmat. Undan tashqari mana shu ilmiy tadqiqot institutining rahbarlari bilan, ilmiy tadqiqot institutining xodimlari bilan birga uchrashganda benihoyat xursandman. Chunki bahor payti bu yil juda injiq keldi. Buni qovunni yetishtirishda ancha-muncha qiyinchilikka duch keldik. Undan tashqari yer masalasi ham sal bir og'ir bo'ldi. Olish ajratib olish shuning uchun qovunimiz biroz kechikdi. Hozir men juda xursand bo'lib turibmanki, mana shu Xorazm viloyatidan Germaniyaga bir partiya qovun jo'natdik deganining o'zi juda katta bir vaqt, juda katta bir yutuq. O'sha masalan jo'natgan dehqon uchun, dehqon uchun juda katta yutuq, juda katta masalan deylik, o'sha obro'. Endi demoqchimanki, men shunga qo'shilgan holda hozir mag'rurlanardim. Afsuski qovunim bir oy kech qoldi. Lekin mana shu qovunim, kolxozda qovunim даже буяғы Браски деген жойлар, бу жерден бир 5000 6000 километр жойга Браски деген жойларга алып барганымда ҳам бир рантаси лат емасдан борды, и ҳамасини өз нархида 6000 дан сатып келган вақтым болды. Оша пайтта. Энди оша пайтта. Энди мен шу бүгүн күнләре мен бу қовундан 4 гектар, 5 гектар экканман. 5 гектар қовуным ҳозир пиш жарапасида. Яна 10 күндән ки массавый пишады. Энди бунга o'tgan yili men namuna sifatida Angliyaga jo'natgandim 12 ta korobkada. O'sha anglichalar sira zakaz bergandi, meni qovunim yo'qligi tufayli bu yil ekkanman. O'shalar bu yil xaridor bo'lib turibdi meni qovunimga. Hozir shartnomangiz bormi? Men Toshkentga kelganimni bilib ular kechasi soat 1 da ular Angliyadan uchib kelishibdi. Hozir men telefon qildim. Mana shu yerda kirishdan 1 soat oldin ular bilan ham suhbat bo'ldim. Afsuski bilganda taklif qilardik-da studiyamizga. Endi afsuski kech qoldi ularda. Shuning uchun ham men siz bilan muloqotda bo'ldim, lekin ular kech qoldi. Endi demoqchimanki, ular yana 20 kun shu yerda bo'lar ekanda, mana shu qovundan ular jo'natar ekan. Endi xudo xolasa Germaniyaga ketganda men mag'rurlanaman. Yana uchrashganimizda shu narsani men bemalol ayta olamanki, o'sha qovunim falon yerga yetib bordi. O'sha qovunim yaxshi masalan deylik, O'zbekistonni taqdirini, O'zbekistonni obro'siga obro qo'shdi degan bir fikr paydo bo'ldi. Qovunni Angliyaga jo'natmoqchisiz-a? Jo'natmoqchiman. Endi to'g'risini aytdim. Mana shu holatga necha yilda erishdingiz? Endi bu holatga men necha yilda erishardim? Yo, eng qisqasini aytib qo'yaman. Endi qisqasi bir 3 yil ichida erishdim. Salomat bo'ling. Mana demak, siz telefon qilganingizda taxminan 1 yillar o'tgan edi faoliyatingizga. To'g'ri. Va mana qisqa muddatda 3 yil ichida sizga hokimlik tomonidan imkoniyat berildimi, yo'l to'sildimi yoki biroz paysalga solindimi? Xolis ayting. Endi xolis aytsam, to'g'ri, men o'sha chiqqanimda, televizorga chiqqanimda hokim ham mana shu eshituvni kuzatib borgan ekan. Men borgandan keyin hokim meni chaqirtirdi. Siz dedi, o'sha yerda masalan deylik, uncha-muncha yaxshi gaplarni gapirdingiz. Shu rayon rahbarlarini ham tilga olib o'tdingiz. Lekin men sizga yordam beraman dedi-yu, 4 gektar yer berdi. Bu 4 gektar yer meni qoraqtirmaydi. Sababi bu juda sho'r joydan berildi. Shu joydan berilgan yerda bilasiz, qanday ekin, qishloq xo'jaligi ekin aytgan hosilingizni ola olmaysiz. To'g'ri aytayapsiz. Endi bizni tinglab turgan Sirdaryo viloyati vakillari, mutasaddilar, mamlakatimizda poliz ekinlarini eksport qilish bilan bog'liq, dunyo bozoriga chiqish bilan bog'liq davlatimizni alohida dasturi, siyosati bor. To'g'ri. Shu nuqtai nazardan sirdaryolik mutasaddilarimiz o'ylaymizki, sizga 4 gektar emas, undan ko'proq to'g'ri yerni ajratishi ehtimoli bo'lar albatta, chunki mana institut bilan hamkorlikni dastlabki qadamlarini qo'ydilaringiz. Qachon institut bilan hamkorlik boshlagan edingiz va natijalari qanday bo'ldi? Endi biz faqat bu institut bilan hamkorlikni men og'zaki ravishda telefon orqali faqat muloqotda bo'lganman. Mana o'zlarini bugun to'g'ri gap Rustamjonni ham Masurovani ham bugun ko'rib turibman. Yuzma-yuz ko'rishyapsiz. Telefonda bog'lanib turib, nimalar qilgandingiz? Bu odamni men masalan deylik, Rustamjonni o'sha telestudiyada kelib ishtirok etganligini men televizorda ko'rib, o'shanda men haqiqatdan ham shu urug'chilik bo'yicha qovunni navlarini ko'paytirish bo'yicha o'shanda o'zim maqsad qilib qo'ygandim. Mana bugun ro'yobga chiqyapti, xudo xolasa. Nechta navni tajriba qilib ektingiz, aloqa qilib bog'lanib? Aloqa qilib bog'lanib oldingizda turgan gurba. Ana shu gurba. Shu gurbakni ham ekdim. Ana shu gurbani ekdim. Bu ham nihoyatda yaxshi qovun pishganda, hali qom. Kecha sizga telefon qilgandim, qomligini olib kelgandim. Qom bo'lsa ham olib keling deb aytuvdim. To'g'ri, ha. Mana bu gulobi, buni ham shu urug'ini olganman. Endi qolaversa,
O nerge kovunu hem aldım, lakin bunu ne onu hazır... Bu mu? Namını bilgilemedik. Bu kışki kovunu yaptılar Master Apa'mız. Master Apa, bunun namını mı mikrofon vereyim Master Apa'ya? Master Apa'm ilmi tatkat institutunu kovunçilik bilen şugullanadigen lakin... tecrübeli alımalardan biri Master Apa, bu kovunge kanaka nam verdiler. Bu bizden sahabat namımız, bu kışki nam hesaplanadı, hala pişmiydi. Bu uzağın müddet saklanadı. Demek bize şimdi bu Sırdaryo'da kaysa navımız kanaka boş için hazırça başlamasıyla kamera nav verdik. Elbette bundan bir yok, bundan kopra navla bilen bir geliydi. Hamkarlı kılığımız diye ümitliyemiz. Güdeyem yakşı. Merhamet. Bize asosan saklanadigen, taşı uçerliği yakşı, bozorga turadigen, ekspert pop navladan verdik. Saklaş müddet uzak. Çünkü katta maydonga ekkandaki onu birdaniga, onu birinciden asrash qiyin. İkinciden kovun birden masif nima qilgandan keyin pishganiga sotish qiyindi. O'sha taraf bilan hisob qilganda yaxshi turadigan, saqlanuvchi yaxshi bo'lgan qovunni 4 ta tarvuzni bitta navini bergan bizga. Albatta o'shaning natijasiga qarab buni kengaytirib boriladi. Chunki nima deydi? Sinalmagan otni ketidan o'tmadigan qadimdan o'sha yosh ulug'larimiz men o'ylaymanki bundan keyin buni mahkamroq ushlagan holda kengroq masshtabda olib borgan holda hamkorlikni kengaytiramiz. Albatta, oldin nima deydi, bir-birimizni o'rgandik. To'g'ri keldi, endi buni qadamni kengroq qo'yamiz. Demak, endi bir og'iz bo'lsa ham aytib keting. Kelajakda hamkorlikni rejalarini nimalarda ko'rish mumkin? Bir boshladinglarmi dastlab qadamni? Hamkorlikni rejalarini Alloh nasib qilsa, o'sha Mirzaobod tumanida, Sirdaryo viloyatida o'sha ilmiy tadqiqot institutimizning tajriba stansiyasini tashkil qilib, Sirdaryo viloyatida. Sirdaryo viloyati sharoitida o'shani tashkil qilishni oldimizga endi reja qilib oldik. Salomat bo'ling, muhtaram do'stlar. Mana bizni tinglab turgan Sirdaryo viloyati hokimligi mutasaddilari, bu tajriba stansiya Xorazmda bor edi. Albatta. Endi Buxoroda tashkil qildik dedingizmi? Buxoroda. Bu Sirdaryo viloyati uchun ham sharaf, ham katta imkoniyat. Va qolaversa biz Sirdaryoni nafaqat paxtasi bilan, balki shirin shakar mevasi-yu tarvuz qovunlari bilan ham bilamiz. Ana shu ma'noda agar u yerda tajriba stansiyasi tashkil etiladigan bo'lsa, Sirdaryo viloyatini qovun yetishtirish tajribasi, imkoniyati ham rivojlanadi, ham kengayadi va dunyo bozoriga mana Abdushukur aka hozir Angliyadan mehmonlar keldi deb turishibdi. Ular bilan doimiy aloqada va mahsulotni Yevropani eng haligi tabi nozik xaridorlariga ham yetib boradigan shiralik va hidi ham chiroyli qovunlarimizni yetkazib berishimiz mumkin. Abdulaxor aka, mana shu joyda men izoh berib o'tmoqchi edim. Bu Sirdaryo viloyati sharoitida institutda o'sha tarbiyada deydi, lazzatli degan qovuni yoki Amudaryo kechpishar navlari, umuman sahovat ko'p vaqtdan beri ekib kelinadi, ko'p yillar vaqtida. Endi hamma biladi Sirdaryo. Lekin xalqni o'zi o'sha urug'ini o'zi qo'lda olib, o'zi ekib yetishtiradi. Maqsad nimaki, o'sha ilmiy asoslangan holda urug'ligini sifatli tayyorlab, Alloh nasib qilsa Abdushukur akam bilan to'g'ri yo'lga qo'ygan holda yetkazib berishdi, maqsad qilib, xudo xolasi yetkazib beramiz uni. Juda ham yaxshi. Endi Abdug'obaraga bitta narsada. Marhamat. Bu Rustamjon to'g'ri aytayaptilar. Bu navni bir-biriga chatishtirib ishlar bilan ham qovunni yaxshi navni yetkazish mumkin-da. Mana oldingizda turgan mana bu yerga qovun, mana bu yerga ko'tarib ko'ring, juda og'ir. Mana shumi? Ana Master Opa ana shuni chatishtirish holati bilan yetishtirgan qovun. Bu Obinovodni kolxoz ishlarini ekovini chatishgani o'sha mana. Qaysi bilan, qaysi bilan? U Obinovod bilan. Obinovod. Obinovod bilan kolxoz ishlarini chatishgani. Kolxoz ishlaringiz mana bu qovun. Mana shu qovun, ana shu qovun. U nargilar ham ana shu Master Opa olib kelgan qovunchilar, kichiklar. Bular eksport uchun mo'ljallangan qovunlar. Bular eksport uchun mo'ljallangan. Ana otasi. Ha, bu yerda otasi endi, ham bor ekan. Endi o'sha qovunni masalan deylik, chatishganini bitta yaxshi tomoni masalan bitta narsaki, yaxshi qovundan yaxshi qovun chatishsa, yaxshi qovun kelib chiqadi. Ikkalasi masalan agar bemaza bo'lsa, bemaza qovun kelib chiqadi. Men mana Obinovodni olib kelganim maqsad, Obinovodni ham bir ko'ringda. Buni nima bu qovunchilar dehqon nargisi. Dehqonlar biladi. Qaysi qovun agar band bersa, o'sha band joyidan tezroq chiriy boshlaydi, tezroq ayniy boshlaydi band joyidan. Bu yerdan. Mana shu qovun pishib o'tgan, lekin shirin, lekin band bermagan. Nimaga? Sababi buni uzoq olib kelinganda band bersa, band joyidan tezroq chiriydi, tezroq deydi ayniydi. Men haligi gapni qaytaraman. Saqlash muddati kamayadi deydi. Kamayadi. Shuning uchun hozir so'ysangiz svejiy holatda turibdi. Agar bandi bo'lan uzilganda, band beri uzilganda ancha masalan deylik bu qovunimiz shu vaqtgacha chirigan bo'lardi. Endi bitta gapni
açık aytib keting, dehqon siz yaxshi bilasiz. Agar shuni bandidan uzmasdan, to'g'ri. Taxminan mana shunchagina qoldirib, to'g'ri. Uzilsa, mana bu yerdan uzilsa taxminan. To'g'ri. O'shanda qancha muddat saqlash kerak? Endi uni muddati qovunni naviga bog'liq. Bu navni uzoq saqlab bo'lmaydi. Bu navni uzoq saqlab bo'lmaydi. Bu navni, shunday uzib tezroq iste'mol qilish kerak. Masalan, mana shuni bir hafta uzoq atrofda saqlash mumkin. Bir hafta saqlash mumkin. To'g'ri. Ha. Endi bandi bilan saqlaganda nima deydi? Hali uzoq nimasi hali tanasi bilan sal uzoq nima qilib 2 sm. Ha. 2 sm-ga qo'yib uzilganda o'shanda oziq olib turadi. O'shanda sal o'ziga yarasha nam olib turadi. O'shani evaziga mana uzumlarimizni ham shunaqa qilinadi. Uzum tajribasi bor. Demak, buni polizda ham qo'llasa bo'ladi. Polizda ham qo'llasa bo'ladi. Shuning uchun bu narsalar mana shundayki, shu obnovatni ham hozir aynigan sortlari ko'p. Shunda soyasi ichi po'xta shirinmas. Lekin umuman olganda qattiqlik jihatdan to'g'ri, yaxshi transport turibdi. Lekin shirinmas. Mana bu qovunlar yetishtirilgan, mana bu qovun yaxshi qovun. Bu qovun hozir salmog'idan ham bilinib turibdi, pishib yetilgan va shirin qovun. Shirin qovun. Endi biz iltimos qilamiz, hozir qizlarimizdan so'raymiz, pichoq bilan kesib ko'rsak bo'larmi? Mayli. Bormi pichog'imiz? Pichoq bir. Qani qizlarimiz? Kesib qo'yinglar shunda. Bu jonivor ancha muncha yorilmaydi. Yo, bu endi uzoqqa boradigan qovunlar yorilmaydi, o'zi shunaqa bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri. Xullas, hozir qizlarimiz pichoq tashkil qilguncha men bir narsani aytmoqchiman. Mana Sirdaryoni hududida guruvakni tajribasini aytdingiz. Uzoq muddat saqlanish mumkin bo'lgan qovunni aytyapsiz. Adashmasam qora qovunga o'xshayapti. Buni xalq tilida qora qovun deyiladi. Gulobi, mana bu gulobi ekan. Bu gulobi ham Sirdaryoda tajriba qilindi. Shu tajriba, ha, bularni aslida o'zi gulobi Xorazmda tajriba qilindi. Xorazmda qovun, shundaymi? Yo, hamma joyda ham bo'laveradimi? Xorazmni qovuni, umuman gulobini o'zini bir 30-40 dan ortiq formalari bor. Hozir mana shogirdimiz qovunni genofondini saqlash, qayta tiklash bo'yicha ko'p ilmiy tadqiqot ishlari olib borgan. Hozir bu bo'yicha alohida to'xtalib o'tadi. Umuman qovun, qovunlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Abdug'afor akamdan so'radilar, men qovunni qanchadan ortiq navlari bor deb. Hozirgi kunda qovunni institutimizda demak 350 dan ortiq navunalar bor. Ayniqsa o'sha qovun genofondini qayta tiklash bo'yicha uni o'sha birlamchi urug'chilikni yo'lga qo'yish borasida bir qator ishlar qilindi. Jumladan o'sha Xorazm viloyati sharoitida qovunni 125 ta navunasi qayta tiklandi. Andijon sharoitida 77 tasi tiklandi, Samarqand sharoitida 55 tasi tiklandi. Albatta, hozir oldimizga biz yana maqsad qilib olganmiz. Bundan tashqari ham o'sha qovunni o'sha kichik hajmli navlarni yaratish, uni o'sha qilish borasi. Hozirgi kunda, demak, ushbu navlarni biz davlat patent idorasiga topshirdi ikkitasini. Yaxshi, Rustamjon, uzr, endi fikringizda bo'ldim. Yana bir tomoshabinlarimiz uchun qiziq holatni eslataylik. Bizni ko'rsatuvimizga Abdug'afor aka singari Buxorodan ham Rahmat bobo qatnashgan edi o'tgan dasturlarimizda va temir tirnoq degan qovunlar haqida to'xtalgan edi va ularni navlarini, turlarini yig'ayotganligini, ko'paytirayotganligini aytgan edi. Oradan mana ancha-muncha vaqt o'tib qoldi. Adashmasam 2 yilcha o'tayapti. Bugun Rahmat boboni studiyamizga taklif etganmiz. Rahmat bobo, endi ayting marhamat qilib, mikrofonni yaqin ushlab oling o'zingizga. Nima yangiliklar qildingiz o'sha aytib berganingizdan keyin? Assalomu alaykum aziz hamkasblar. Mana mendan oldin ancha qovunlar to'g'risida gapirildi. Umuman olganda qovunni bizaga mana Rustamjon borib nima qilardan keyin bo'li bo'lmay ekan degan deb ketavdim, qayta mani jonlantirdi bu kishi. Mana o'sha 2 yildan buyoqqa mana Buxoroda o'zlari ham aytdilar, o'sha laboratoriya bo'lyapti. Endi qovun navlariga kelsak, keling salgina uzoqroqdan boshlab kelishimga to'g'ri keladi. Mayli, mayli, faqat tez tez aytib beravering. Qovunlar 4ga bo'linadi. Xo'p. Ertangi, o'rta pishar, kuzgi, qishkilar. Mana bu hozir akaxonimiz aytdilarki, mana bu qovun ko'p chidamaydi. Sababi bor, o'sha yerda mikrob o'tiradi. O'sha uzilib qolgan joyda. Uzilganda. Bular iste'molga 10 kungacha yaroqli deb qo'yibdi.
mana kuzgila 110 kun beniki 110 kun yana u keyinga cho'ziladi. 110 kunda pishadi va yana 110 kun chida beradi demoq. Ha. Mana endi qishki navlarimiz bular 120-125 kun. O iyunning nimasiga bir paytlarda Samandar İskandar bu jugulni bo'lib qotdi. 18 iyun kunigacha saqlaganlar. Qovun saqlagani uchun. U paytda faqat qovunxonalar paxsadan qilingan qovunxonalar saqlangan. Aha. Ana endi hozir mana gurvak, mana chatishtirish, u bu deyamiz. Chatishtirish ham bu katta mana o'g'lim opamiz o'tiribdilar. Bu yonma-yon eksayiz oilasiga yaqinlari darab chatishadi. Uni ming xil qilish mumkin. 350 xil aytamiz, respublika bo'yicha o'zi 70 ta nav. Mana hozir eshitib turganlar gurvak desa, "Ey, u nav de. U ham haq, biz ham haq." Chunki kitobda bu gurvak deb yozilgan. O'rda 40 ma deydi, yana bir boshqa nomlar bilan aytiladi. Demak, gurvakning qarindoshlari ko'pda. Bo'rikalal oilasiga mansub bu. Ular bir nechtaga bo'linadi. Ha, shakarpalaklar desa, mana shakarpalak, amiri, bekzoti, ichi qizillar, O'zbekiston 445, qisqasi bular shakarpalaklar. Gulobularga bari gulobular kirib, aravakaj, zarmetan, umrboqi, endi buni sanasak ko'payib ketaveradi. Yaxshi, endi mana shu turlarni siz eslatdingiz, dehqonlarimiz bizni tomosha qilib turgan dehqonlar hozir eshitib qiziqayotgan bo'lishi mumkin. Bizni rejistrda iltimos qilamiz, telefonlarimizni ekranga chiqarsin va biz bilan bog'lanib, biz orqali sizlar bilan bog'lanib, yana mana shu siz singari mehnat qilayotgan dehqonlarimiz, otaxonlarimiz, qovun yetishtiruvchilarimiz, katta tajribaga, sulolaga ega bo'lgan qovunchilarimiz bor-da. Ana shu odamlarni ham biz dasturimizga taklif etsak, bog'lansak degan niyatdamiz. Endi siz marhamat qilib aytasiz, o'zingiz bevosita qilayotgan, yetishtirayotgan qovunlaringizni maydoni qanchaga yetdi va turi qancha bo'ldi? O'tgan yil hammasi bo'lib 3.5-4 gektar bo'lsa, bu yil hozir 14, bu yoqdan bir 15 gektar, bir 40 gektarga yaqin bo'ldi. Umumiy maydoningiz. Umumiy maydon. Lekin bitta narsa men hozir aytishga majburman. Aytingda marhamat ushani. Qovun ekish uchun yerni tanlab bilish kerak. Salomat. Sababi mana kunga boqar, pomidor ekilgan yerdan yoki super paspas sepilgan yerdan, amapos sepilgan yer bu sheradorlik umuman bo'lmaydi hisob. Qanday yer bo'lish kerak qovun tanlash uchun, ekish uchun? Qovun nima qilish uchun ko'proq mahalliy go'ngladan foydalanish kerak. Bu yaxshi. Chirinda qilish kerak. Men aytmoqchimanki, siz aytayotgan bir yil bu yerga pomidor ekilgan, bodring ekilgan, sabzi ekilgan maydonni kelasi yil qovun ekib yorsa bo'laveradimi yoki yok. Bir necha yillar davomida qovun ekib yurish uchun ham almashlab ekmasdan ham qovun bo'laveradimi? Bo'lmaydi. Almashlab ekish kerak. Almashlab ekish kerak. Nima bilan almashlash kerak qovunni? Masalan, makka bilan, bug'doy bilan shunaqa lekin tajribangizda ayting. Qaysi bilan almashtirsa qovun yaxshi bo'ladi masalan? Beda bilan. Beda bilan, ha? Beda bilan. Juda ham yaxshi. Endi siz hozir 40 gektarga yaqin yerga ega bo'libsiz. Mana rahmat Buxoro viloyatidagi mutasaddilar sizga mana shunaqa qiziquvchi bir insonga fermer bo'lmasangiz, boshqa bo'lmasangiz, oddiy yurtdoshimiz, qiziquvchi inson mana bizni ko'rsatuvimiz orqali kelib mana shu darajaga yetib kelibsiz. Biz bundan xursandmiz. Maqsadimiz nima? Siz singari tajribali fermerlarimiz yoki dehqonlarimiz, qovun yetishtirayotgan mirishkorlarimiz albatta siz bilan aloqada bo'lsa, tajriba almashsalaringiz respublikamizning turli hududlarida iqlimdan kelib chiqqan holda qovun yetishtirishni yanada ko'paytirishimiz mumkin, chunki mamlakatimizda bu haqda juda katta dastur bor. Buni Qishloq xo'jaligi vazirligi, uni tizimidagi korxonalar hammasi yaxshi bilishadi va kerak bo'lsa ko'mak ham beradi degan umidda fikrdamiz. Endi mana shu studiyamizda turgan qovunlarni asosiy qismini mana so'radik, gurvak dedik, yoki bo'lmasa uni oilasiga mansublarini aytdik, gulobini aytdik. Endi baribir aylanib kelib biz mana bu 4 dona zar gulobi degan qovunga to'xtalmoqchimiz. Bular asosan Xorazmdan keldi, Sanajon. Bu siz Xorazmda o'sha tajriba stansiyasining rahbarimisiz? Ha, rahbaraman.
Endi xolis ayting. Bugün Xorazmda qovun yetishtirishni 100 yillar, 200 yillar tajribasini yetib kelishida uzilish bo'lganmi, bo'lmaganmi? Agar uzilish bo'lgan bo'lsa, uni oqibatlari qanaqa bo'lgan edi va qanday tiklayapsizlar? Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli agroinnovatsiya ko'rsatuvi muxlislari, bizlar endi Xorazm sharoitida siz bilan ko'rsatgan zargilobi qovuni bu o'zimizning dalada yetishtirilgan tajriba stansiyasi dalasida. Tajriba stansiyasi asosan urug'chilik bilan shug'ullanadi, birlamchi urug'chilik bilan. Shu qovunlarning urug'larini saralab olib, ularni kelgusi yilga fermer xo'jaliklariga ekishga tavsiya qilamiz. Sara urug'larni olib, jarayonlarda yaxshi o'tkazib, uni sertifikatlab shular bilan shug'ullanamiz. Bizning dalamizda qovunning ilmiy tomonlama oladigan bo'lsak, hozir ozgina tushuntirish berib o'taman. Qovunning 125 xil namunalarini genofond sifatida ekib, ularning orasidan eksport bob navlarini tanlab olib shu ilmiy ishlar qilinadi. Kecha kunduzda bo'layaptimi? Ha, shu kecha kunduzda hozir ham bo'layapti. Mana bizlarning ilmiy xodimimiz bor, Sanjarbek Sadullayev. Bu ham bu borada to'xtalib o'tadi, hozir keyinroq. Keyin hozir birlamchi urug'chilik bo'yicha innovatsiya vazirligi bilan hamkorlikda bitta loyiha qilganmiz. Loyiha rahbari Mas'ul opam bo'ladilar, mana qatnashib o'tirdi shu yerda. Bu birlamchi urug'chiligini tashkil qilib, qovunni qolgan iste'molga yaroqli qismini buni qayta ishlab buni eksportga yo'naltirish maqsadimiz, xudo xolosa. Endi marhamat qilib ayting, hali ko'rsatuv avvalida Muslimjon Nizomov aytdilarki, Germaniyaga ham qovunimiz yetib bordi degan bir gapni aytdi. Biz ataylab uni mavzusini sizga qoldirgan edik. Marhamat qilib ayting, buni Germaniyaga qanaqa shaklda yetib bordi, qanaqa shartnoma qilingan yoki shunchaki qiziqish uchun, tajriba uchun jo'natildimi? Endi bizlarda hozirgi kunda shu Germaniyaga jo'natgan qovunimiz Globo Xorazmiy qovuni, bu kechipishar qovuni hisoblanadi. Buning anaqa tashuvchanligiga, nimaga turishi, saqlanishi hammasi muammo yo'q. Yo'q, muammo yo'q bundan. Germaniyaga yuborish, mana ustozimiz aytib o'tdi, buni Germaniyaga katta miqdorda emas, hozir kichkina tajriba sifatida. Tajriba sifatida yuborib ko'rdik. Xudo xolasa yaxshi natijalar kutib turibmiz o'zlarimiz. Yaxshi natija bo'ladi degan umiddamiz. Umiddasiz. Jo'natishdan oldin u yer bilan aloqa bog'lanib aloqa qildinglarmi yoki qovun maydonlarini kelib mutaxassislari yoki bir deylik shu sohaga daxildor odamlar kelib ko'rdimi? Jo'natishdan oldin shu dalalarimizni muntazam ravishda ular bilan bizlar video qo'ng'iroq orqali shu dalamizda turib, ularni rasmi ekishdan to qovunni shu yetishtirishga qadar hamma jarayonlarni ularga yoritib berdik bizlar. Qilinayotgan ishlarni ketma-ketligini ta'minlab turdinglar. To'g'ri aytdingiz, shunday. Ular ko'rib turibdi, demak, ekilgandan toki bugungi holatigacha. Hozirgi holatiga ko'rib turibdi. Sir bo'lmasa necha dona jo'natdinglar? Endi hozir kichkina nima deb yubordik, bir 50 ta yubordik. 50 ta. Yaxshi. Endi o'sha 50 ta qovun jo'natilgan bo'lsa, ular 100% pishganmi? Pishgan. Umuman bu qovunni pishish vaqti qaysi oyga to'g'ri keladi? Bu zargilobi qovuni, mana siz ko'rsatib o'tgan burun pishish davri avgust oyiga to'g'ri keladi. Avgust oyiga. Avgust oyida shu avgustning nima desam, 10 avgust. Demak, mana biz avgustni 5-sida siz bilan gaplashib turgan bo'lsak, endi pishishga kirdi qovunlar. Pishishga kirdi. Bu oldi pishgan qovunlarmi shu? Oldi pishganlar shular. Endi Xorazmdagi tajriba stansiyasida yetishtirilayotgan qovunlar turga bo'ladigan bo'lsak, necha turga bo'linadi? Ular turga bo'ladigan bo'lsak, mana boya aytib o'tdim, 125 xil namunalari u genofond sifatida ekiladi. Undan tashqari bizlarda asosiy ekiladigan qovunlarimiz zargulobi, siz yonida turibdi, globi xorazmiy, saxovat, gurbak ekiladi erta pisharlardan, suyunchi, to'yona, ko'p bug'un turlari shunda ekiladi. Biz erta pishar, o'rta pishar, kech pishar turlarga bo'lib ekiladi. Hamma mavsumiga mos turlar mavjud va ekib boriladi. Afsuski biz Xorazmdagi O'zbekiston kanalining muxbirlaridan iltimos qilgandik tasvirga olib berishlarini. Ularni ehtimol
imkoni bo'lmadimi, vaqti bo'lmadimi, xullas bu narsani uddasidan chiqishmadi. Lekin siz hali telefoningizda menga ko'rsatdingiz Germaniyaga jo'natgan o'sha videolarni. Muhimi mana qovunlarni yetkazib kelibsiz. Faqat gulobini olib keldingizmi yo boshqa qovunlar ham keldimi? Yo'q, shu zar gulobini olib keldik, keyin gurbak olib keldik. Gurbaklarni olib keldik. Endi yaqinda men ijtimoiy tarmoqda bir maqola o'qib qoldim. O'sha gurbak qovunlarini Xorazmga yaponiyalik mehmonlar borganda palakdan uzib berib yoki soyib bergandan keyin yuvib berganda mazasini tatib ko'rib ularda ham xuddi shu singari shu shakldagi qovun borligini va ularni qovuniga nisbatan bizning qovun mazali ekanligini aytib o'tibdi. To'g'ri. Endi yana bir gap yuradiki qovunlar haqida gap ketganda Xorazmda suvsiz ham qovun yetishtirsa bo'ladi degan gapni eshitganmiz-u, lekin suvsiz yetishtirilgan qovunni ko'rmaganman shaxsan men. Va agar yetishtirilsa u qanaqa qovun bo'ladi? Endi to'g'ri aytdingiz, bizlarning o'zi tajriba stansiyada qovunlarimiz suvsiz yetishtiriladi. Hammasimi? Hammasi. Yo'q-e? Hammasi bizlar shu qovunimizni ekib, uni hosilini olgunga qadar bir marta ham suv quyilmaydi dalaga. O'shaning uchun bizning qovunlarimiz mazali, saqlanish muddati ko'proq. Endi siri nimada? Masalan, suv qo'ymasa, men Sirdaryo sharoitida ko'p ko'rganmiz qovunlarga suv qo'yganini, tarvuzga qo'yganini ko'rganmiz. Buning siri men bizlar Xorazm viloyati Gurlan tumanida joylashgan bizlarning tajriba stansiyamiz. Gurlan Amudaryoga yaqin. Amudaryoga yaqin. Shunda Amudaryoning qirg'og'ida. Qirg'og'ida endi joylashgan dalamiz. Men shu sizot suvi, yerot suvi yaqin bo'lganligi o'shaning uchun suv hisobidan, shu hisobidan qovunlarimizga suv quymasdan uni sug'ormasdan yetishtiramiz. Yetishtirish. Endi masalan Xorazmda deylik, Hazorat tomonida yoki Xiva tomonlarida, Yangi bozor tomonlarida misol uchunda qovun yetishtirsa bo'ladi muftiz aytgan usulda yoki Sanjarbek siz gapirmoqchimisiz? Marhamat, fikringizni ayting. Avvalambor assalomu alaykum, ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun. Endi shu yerdan bir narsaga e'tibor qaratish kerak. Har bir sabzavot turini yetishtirishda yetishtirish mintaqalari bo'ladi. Ya'ni uni tuprog'i, hozir ham ustozimiz aytib o'tdilar. Aynan o'sha qovunlar Xorazm viloyatini ayrim hududlarida yaxshi yetishtiriladi, yaxshi hosil olish mumkin. Hosil olish mumkin. Bu asosan Quyamudaryo hududlari, ya'ni o'tloqi alveol bo'z tuproq, buni qayir tuproq deydi bizning xorazmliklar. Qayir tuproq deydi. Bu namlikni uzoq vaqt saqlaydi va o'sha tuproqni tarkibidagi MPK, ya'ni azot, fosfor, kaliy tuzlarini yaxshi o'zida normal ushlab turadi. Bu qovunga umuman zararsiz buni hisoblanadi. Endi to'g'ri, bizni masalan Xazaraz, Xiva yoki bo'lmasa Qo'shko'pir rayon tumanlarimizda qovun, tarvuz ekiladi, lekin uyurlarda ko'proq tarvuz o'simlik yaxshi samara beradi, lekin qovun poliz ekini Xiva yoki Qo'shko'pir tumanlarida yaxshi samara bermaydi. Demak, Xorazmda ham tumanlarga bo'ladigan bo'lsak, o'zini qovun yetishtiruvchi hududlari bor. Albatta. Albatta. Tushunarli. Tajribasi bor. Endi mana agar biz qovunni eksportini yo'lga qo'yadigan bo'lsak, mana shu zar gulobini nazarda tutayapman. Jahon bozoriga biz chiqayotgan paytda jahon bozorining talabiga emas, aksincha bizni qovunlarimizni shaklidan qat'iy nazar mazasi bilan o'zimizni yo'limizni, o'zimizni bozordan o'rnimizni topishimiz kerak va shart, zarur. Chunki bozorga kirayotganingizda yangi mahsulot bilan yoki yangi shakl, yangi mazmun, yangi ta'am bilan kiradigan bo'lsak, o'shanda ta'mi og'izda qoladigan bo'lsa, bozorni egallay boshlaymiz. Shuning uchun ham mana garchi ko'rinishidan 5-6 kilolik bormi bularning og'irligi? Bor. 5-6 kilolik qovunlarimiz ham bozorga kirishi, o'rnini topishini men shaxsan chin dildan istayman. Masalan, gurvaklar ham. Gurvaklarning ichida ham masalan chetga eksport qiladigan navlari bormi, sortlari bormi? Gurvak navimizni, nav namunalarimizning ichida afsuski hozir eksportga yaroqlisi yo'q. Yo'q. Chunki bu
orta erta pişirilen hesaplanadı. Bu oşa ezilirken bunu mağzı postlağıya karaganda ancha kalın buladı. Mesela hazır zergülabın nevimiz bunun postlağı kalın buladı, mağzı ise sel kiçkine rağ buladı. Karsır da buladı. Bu gürvek namız ise ezilirken buladı. Bu transportrofke umuman doğru kemiydi. Mesela gürvekini uzadigen bulsak neç gün geçe mesela hanadanımızda saklaşımız mümkün? 2 gün, 3 gün uzağı. 2 gün, 3 gün. 3 gün uzağı. Bundan keyin geçe demeydi mi? Çıdamaydı. Bunu terkibiyen buzul işte başlıydı. Eğer biz samaliyot bilen bazarge kredigen bulsak, mahsulatını yani hava yolları arkalı taşıydigen bulsak, kaysidir manada kavunu, mazasını bilgen, bazarını bilgen joyga kılışımız mümkün değil mi? Elbette. Bu eğer o şey mahsus muzlatçıç, fura kamazlarda onu mesela yakın bo'lgan Qozog'iston yoki bo'lmasa Rossiya mamlakatlariga biz eksport qilsak, u optimal temperaturada yaxshi o'sha manzilga yetib boradi. Juda yaxshi. Endi hozirgi ko'rsatuvimizga olib kelingan qovunlarga qarab turib aytayapmanki, dastlabki qovun haqida qilgan ko'rsatuvlarimizga nisbatan turlar, nomlar, ko'rinishlar o'zgargan. Bu so'nggi 4-5 yıl içinde kılıngan işlerinin neticesi deyip ayta olamız mı? Desek bu olaydı mı Sıdam Can? Elbette. Bundan seliksiz jarayonu bu, uzluksuz jarayon. Bize de nafakat kovun seliksiyası, belki uşa, kovun navlarını yaratış bu arası da, belki bana taruz navlarını yaratış bu arası da, yani. Bundan boşka ikililerini yaratış bu arası da, katta bir maktab bor. Bu yıldan yılga harili, uşa, oğlumuzga maksat koygan bizi. Kamida 4'te ya ki 5'te qovunni ya ki boşa sabzot ekinini navlarını yaratıp ommaga taqdir etib borish borasida mana hozir shogirdimiz aytdilar albatta qovunni o'sha gurvak navini yaxshi saqlanmasligi eti yumshoqligini jumladan tarvuzda miramir degan nav bor xalqimiz sevib iste'mol qilgan uni ham eng asosiy kamchiliklardan biri eti yuqqaligi o'sha nima qilganda yorilib ketishi. Hozirgi kunda mana olimamiz tomonidan tadqiqot ishlari olib borilyapti. O'sha miramir qovunni tarvuzini etini qattiq bo'lib yorilib ketmasligi uchun. Bu ilm shunaqa imkoniyati kengki uni chegaralab bo'lmaydi. Albatta bu qovunni o'sha gurvaydi yangi nimalari bo'yicha nima deydi seleksiya ishlarini albatta olib boramiz. O'sha saqlanuvchanligi yaxshi bo'lgan, tashuvchanligi yaxshi bo'lgan ishlarni. Çünkü bu ilim çeksizlikten ibaret. Çekerek hoş gelmez. Siz yaxşı aittiniz. Bana Akiyan Ortegi'ye sefer kılıp kurgansız. Yakın memleketlerde hem bugansız. Özünüzü sahanız bu içe de. Ben şu kavunlarda eğer kıyaslaydıken bulsak başka memleketler bilen de. Dünyanın türlü memleketlerde türlü kıl kavunlar mevcut. İhtimal onlar birbirine okşaş kurunuştan. Hediden okşaşı mümkün. Lekin mazaliliği cihat eden. Onu işte tamı bilen. Bozorni bemalol raqobat qilganda ham oldingi qatorga chiqadigan darajadagi qovunlar deb ayta olamizmi yetishtirayotgan qovunlarimizni? Xolis aytish kerak. Bu bizniki zo'r degan bilan bo'lmaydi, lekin bozor o'zi tanlab beradi-ku, to'g'rimi? Bozor tanlab beradi. Abdug'afor aka, buni tabiatni o'zini nimasi bilan ham gapirishimiz mumkin-da. Allohning bergan 250 kun issiq kuni, quyoshi, Xorazmni tuprog'ini sho'ri shunaqa bir qovunga maza beradiki, u betakror. Uni bemalol, uni qo'rqmasdan, nafaqat uni o'ylab, uni qo'rqmasdan baralla gapirish mumkin. Mana o'zimizni sohamiz tufayli haqiqatan ko'p davlatlarga nima qildik, sohamiz yuzasidan bizning qovunlarimizga, nafaqat qovun, pomidorlarimizda ham mazasi teng keladigan nimasi yo'q. Demak, faqat hamma shakl bor, sabzavotlar shunday, ha? Albatta, shakl bor. Masalan, tashqi ko'rinish bor. Rezinkaga o'xshaydi, lekin ta'm yo'q. Unda mazza topib bo'lmaydi. Albatta, siz boya yuqoriga to'g'ri nima qilib o'tdingiz? Bizlarda qovunlarni yegan odam, qovun shunaqa bo'lar ekanda deb qaytadan o'ylab ko'radi. Uni ta'mini topadi. O'sha mana boya globi Xorazm edi, eksporti haqida gapirdik. Hozirgi kunda mana zarglobi navini o'sha avgust oyida biza eksportini o'sha kichik partiyada sinash uchun berishda harakatini qilib turibmiz. Alloh nasib qilsa yaqin kunlarda buni ham jo'natsak albatta men o'ylayman, buni ham bozorini topa olamiz. Yaxshi, sizlarni bu qilayotgan ishlaringizga biz faqat muvaffaqiyat tilaymiz. Endi agar
Xovullarimizni o'sha seleksiyasi bilan bog'liq masalaga kelib taqaladigan bo'lsak, urug'chilik masalasida bizda o'sha asosiy tajriba xalqni qo'lida edi. Mana otaxonam aytib o'tdilar, Abdushukur aka ham aytayaptilar, xalqni qo'lida, o'zingiz ham aytdingiz. Masalan, o'sha Sirdaryo hududida qovun yoki tarvuz yetishtirayotganlar o'zlari urug'ini saqlab, o'zlari o'sha tarvuz qovunni, o'sha urug'ini olib dalaga ekadi, to'g'rimi? To'g'ri. Mana shu tizimda hozir adashmasam barcha viloyatlarda fermerlar urug'chilikka ixtisoslashib boryapti. Ma'lum tumanlarda-da. Ana shunday fermerlardan biri bilan bir suhbatlashgandik Andijon viloyatida. Adashmasam Oltinko'lda edi. Mana shunday fermerlar qilyaptimi ekan shu narsani-da? Boshqa joylarda ham bormi? Albatta, Abdug'afar aka, bu savol juda to'g'ri masalani qo'ydingiz. Hozirgi kunda bizning ilmiy tadqiqot institutimiz Respublika urug'chilik markazi bilan hozir so'zimiz davom ettiramiz. Tomoshabinlarimizga faqat so'zimiz quruq bo'lib qolmasligi uchun mazasini sinab ham ko'ramiz. Mana institut ilmiy kotibi Fahriddin akadan iltimos qilamiz, siz bitta gurvak so'yib bering bizaga. Keyin boshqa mana bundan so'ysangiz ham keyin mayli. Abdug'afar aka, hozir o'sha so'zimizni isbot sifatida bizning ilmiy tadqiqot institutimiz Respublika urug'chilik markazi bilan hamkorlikda ishlaydi. Hozir urug'chilik markazining 23 ta 50 ta xo'jaliklari bor. Albatta, o'sha viloyatlarga ixtisoslaydan kelib chiqib, qovun ekadigan joyga qovun urug'larini, tarvuz ekadigan joyga tarvuz, boshqa sabzavot ekadigan joyga sabzavot ekinlarini, urug'larini berib, o'sha ko'paytirishlarini bo'yicha ishlab kelmoqda bizlar. Bundan tashqari ham o'zimizni oldimizga o'sha vazirligimiz tomonidan o'sha bir qator topshiriqlar berilgan. Albatta, buni biz bajaramiz. Sababi buni maqsad ham xalq qo'liga sifatli urug' yetib borish kerak. Fermerning qo'liga sifatli urug' yetib borish kerak. Sababi bekordamiga aytilmaydi, sara urug' mo'l hosil garovi deb. Nafaqat bu urug', balki o'sha urug'ga ishlov berish, urug'ga o'sha urug'ni institutimizda o'sha yosh olimlarimiz ishlayaptiki, urug'ni ekishdan oldin dastlabki ishlov berish ishlari olib borilyapti. Mana yuqorida rahmat bobomiz aytdilarki, qovun dallarida turli xil kasalliklar bo'lishi, ularni o'sha oldini olish maqsadida ham urug'larga ishlov berib ekishlarni olib borish kerak. Albatta, xalqimiz mirishkor, hamma narsani biladi. Men o'ylaymanki, o'sha ilmiy tadqiqot institutlarini, olimlarini yoki mutaxassislarini tavsiyalarini o'rgangan holda, maslahat qilgan holda o'zlarini ishlariga olib borsa, hosillariga bu faqat hosil qo'shadi. Faqat o'sha nima deydi, oladigan daromadlariga daromad qo'shiladi, ko'zlagan maqsadlariga yetadilar. Rahmat. Endi hali Abdushukur aka, siz Angliya bilan aloqani bog'ladik dedingiz. Bog'ladik. Lekin sizni telefoningizni so'rab, manzilingizni so'rab, Toshkent viloyatidan mendan ko'p o'sha qovun bilan shug'ullanadigan odamlar so'ragan edi. To'g'ri. Siz Rossiya bilan ham doimiy aloqadasiz. Qozog'iston bilan ham aloqadasiz, to'g'rimi? Aloqadasiz. Endi dastlabki qadamingiz Angliyaga bo'lyaptimi? To'g'ri, Angliyaga bo'lyapti. Bu yil mana xudo xolasa Angliyaga jo'nasak, kelgusida yana mendan so'raganlar ko'p. Katta rahmat. Ana shuni evaziga yana mana shu Yevropa mamlakatlariga, qolaversa Baltika mamlakatlariga shu qovunni jo'natish planlarimiz yo'q emas. Endi mana shu qovundan bittasini olib yeb ko'rasiz. Rahmat. Siz mutaxassis sifatida bahosini berasiz. Rahmat. Rahmat bobo, siz ham keling. Rahmat. Sizga ham bir dona beraylik, siz ham bahosini berasiz. Oling-chi. Xo'p. Qanaqa ekan? Endi rahmat aka hali aytdilar-ku. Buni bu kishi ham aytib o'tdilar. Bu qovunni muddati faqat 2-3 kun. 2-3 kun. Uzoq yerga chidamaydi deb aytdingiz. Endi mazasiga kelganda, bunaqa mazali qovun yo'q. Shuni masalan urug'ini olib borib chet mamlakatlarga eking, bunday maza bermaydi. Sababi bizning quyoshimiz, bizning suvimiz, bizning masalan deylik tuprog'imiz shunday qovlar yetishtirib berishga qodir. Demak, hamma gap quyoshda. Quyoshda, masalan deylik yerimizda. Shuning uchun bu qovunlarning mazasi O'zbekistonda masalan
xorijdan kelgan qanday mutaxassis mash qovlarimiz yeb ko'rsa, yana bir yesam deydi. Yaxshi, mana hozir tatib ko'rdik. Albatta tatib ko'rdik. Ikkita dehqonimiz va biz haligi nima deymiz endi bu guvoh sifatida. Xolis fikrimizni aytishimiz kerak. Endi Ardinjon, agar sizga xizmat bo'lmasa, bu ham o'shani avlodidan. Shuni ham bitta so'yib beringchi bizaga. Buni ham ko'raylikchi. Xullas, demoqchimanki, Faxriddinjon, faqat bir tillik tezda olib kelasiz, mazasini bilmoqchimiz. Umuman olganda, bizni mamlakatimizda yetishtirilayotgan qovunlarni turlarini ko'payib borishi asosan so'nggi 3-4 yil ichida kengaydi. Agar qaysidir ma'noda bizni ko'rsatuvimiz ham shunga sababchi bo'ldi. Mana ikkita yurtdoshimizni studiyamizga yana takror taklif qilib, ularni mehnatini, ularni tajribalarini eshityapmiz, o'rtoqlashyapmiz. Mana endi navbatdagi qovunni Rustamjon aka, mana o'zingizdan bir tatib ko'ring, bir chekkasidan oling, sindirib oling. Qani, siz endi mutaxassis-ku, endi katta mutaxassis, oling. Albatta, maqtayman. Oling. Endi albatta maqtash bo'lmasin, men ham tatib ko'raman bo'lmasa. Ikkalamiz ham sinab ko'raylikchi, xolis bo'lish uchun. Men to'g'risini aytaman baribir. Ya, bemalol. Mazali? Albatta. Endi mana shu mazali qovunni maza kiritadigani quyosh, suv, yer. Sir bo'lmasa, aytinglar, mineralni qanaqasidan, o'g'itdan ishlatasizlar? Mana shuni ishlatsa bo'ladimi, bo'lmaydimi, shartmi, shart emasmi? Qisqacha, ikki og'iz. Endi hozir bu ham sir emas. Erta hosilni olish uchun plyonka ostiga tarvuz yoki qovun ekilsa, bu mineral o't ko'proq sarf bo'ladi. Lekin bu o'zingizning ham dehqonlarimizning ham xabari bor, o'zi qaysi sabzavot turib pishish, o'zini pishadigan vaqtiga pishadigan bo'lsa, vegetatsiya davrini to'lib tugallaydigan bo'lsa, bu ekologik toza mahsulot ham hisoblanadi, shirin ham bo'ladi. Lekin biz hozirda shu ilmiy tajriba stansiyamizda o'sha bir marta uni kasalliklarga kamroq chalinish uchun bir marta o'sha sof holda o'g'it beramiz. Uni biza ko'p bermaymiz, chunki tuproqni o'zidagi o'sha azot, fosfor, kaliy unga yetib ortadi. Bu hozir endi shu yerda ham qo'shimcha etishim kerak, bu hozir biz institut laboratoriyasida qovunlarimizni erta pishar, o'rta pishar va kech pishar navlarini saxaroza miqdori yoki bo'lmasa nitratlik foizini biz tekshirganimizda saxaroza miqdori juda yaxshi chiqdi, shirin. Nitratlik miqdori esa 5-6 foiz chiqdi. Lekin eksport talablarida nitratlik miqdori foizi 9 foizdan oshadigan bo'lsa, bu eksportga yaroqsiz hisoblanadi. Yaroqsiz hisoblanadi. A, yaroqsizmi? 9 hisoblanadi, lekin qanchasi, me'yori qancha? Hozir bize ko'proq o'sha zargilobi navimizni tekshirganimizda bunda 4%, 5% nitratlik foizi chiqdi. Bu me'yordami? Me'yorda to'liq eksport talabiga javob beradi. Rahmat. Endi muhtaram tomoshabinlar, bizni dasturimizni tomosha qilib doimiy ko'rib boradigan muxlislarimiz bizga mana bunday SMS'larni ham yo'llagan, aytib o'tmasak bo'lmaydi. Xususan Farg'ona viloyatini Buvayda tumanidan bir savol qo'yib, fikr so'rashyapti bizdan. Qishloq xo'jaligi tizimida mehnat qiladiganlar asosan tomorqada anjir yetishtirar ekan. Masalan, bitta qishloqda o'zida 50-60 ta xo'jalik faqat anjir yetishtiruvchilar hisoblanar ekan. Mana shunday odamlarni yetishtirayotgan mahsulotini bozorga chiqarish bilan bog'liq, qayta ishlash bilan bog'liq muammolarini kim hal qilib beradi degan masala qo'yibdi. Buni albatta viloyat, tuman mutasaddilari bu haqda albatta o'ylab ko'rishlari kerak. Xususan anjir yetishtirayotgan dehqonlarimiz, bog'bonlarimiz mana shu masalada kimga murojaat qilyapti deyapti. Albatta viloyatda tizimni rahbarlariga va ularni ko'magiga suyanishingiz mumkin. Agar o'zgarishlar bo'lmasa, yana bizga murojaat qilasiz degan umiddamiz bu voydaliklardan va mehnat haqini ham, mehnat daftarchasini ham yo'lga qo'yish mumkinmi degan masala qo'yilyapti.
Bular haqida ham biz kelgusi dasturlarda mutaxassislarni taklif etamiz. Fikr, mulohazalarni sizga yetkazamiz degan umiddamiz. Muhtaram do'stlar, bugun biz asosan qovunchilik bilan bog'liq masalada to'xtaldik, uni seleksiyasi bilan bog'liq yangiliklarni sizga yetkazishga harakat qildik va bizni kelgusi dasturlarimizda sizni qiziqtirgan mavzularga yana to'xtalamiz. Umuman so'nggi 4-5 yil ichida qishloq xo'jaligimizdagi xususan bugun biz söz yürütgen qovunchilik bilan bağlıq yutuqlarımızını ko'rsatishga harakat qildik. Kelgusi dasturlarımızda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.